Uyalmaysanmi Allohdan? Shuncha ne'matni berib qo'ysa, namoz o'qimaysanmi? Shuncha in'omlarini behisob qilib ustingga to'kib qo'ygan, sochib qo'ygan bo'lsa, Allohga itoat qilmaysanmi? Allohdan uyalmaysanmi? Va kana fadlullohi alayka azima. Allohning sizga qilgan fazli marhamati ulug' bo'ldi. Qaytaramiz, inson har qancha urinmasin, Alloh bergan ne'matlardan birontasini Allohga qaytara olmaydi. Ha, endi kimdir aytishi mumkin. Va Ibrohim allazi vaffa degan u Qur'onda Alloh. Vafo qilgan Ibrohim deyapti Alloh. Vafo qilgan ekan u. Birodarlar, vafo qildi deganini biz Allohning bergan ne'matlarini shukrini ado qilib qo'ydi deb tushunmasligimiz kerak. Nima degani Ibrohim vafo qildi degani? Bu degani Alloh Ibrohim alayhissalomni sinadi, yelkasiga taklifotlarni zimmasiga yukladi. Bu ulug' payg'ambar zimmasidagi hamma narsani ado qildi. O'zini itoat qilaman degan ahdiga vafo qildi, buyruqlarni bajardi.